5 rubl evaziga Nexia avtomashinasi sohib olishni xohlaysizmi? Unda bizning kanalda bo'lib o'tayotgan roziy girishimizda qatnashing. Biletlarimiz soni 1000 tani tashkil etadi. Sovg'alarimizning umumiy soni esa 35 tani tashkil etmoqda. Bizning o'yinda qatnashish uchun ekranlaringizda ko'rib turgan karta raqamlarga 500 rubl pul o'tkazasiz hamda WhatsApp orqali bizlarga chekni yuborasiz. Biz esa sizlarga bilet rasmiylashtirib beramiz. Hammaga omad, biz esa videoroligimizni boshladik. Park so'raganlar uchun 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Pozitsiya 2 mi? Pozitsiya. Ikkinchi pozitsiyada mana old tomondan ko'rinishi radiator panjalariga mana bunaqalar qo'yilgan. Xo'p, motorda ABS tormoz bu yerda, motorlar hamma tomoni. Xo'p, ko'rinishini ko'rsatib o'taman. Biroz qisqa joyda ekan. Mayli. Yo'q. Yon tarafdan ko'rinishi mana bunaqa holatda. Balon bilan tanishtirsak, balonlar yangi. Do'stlar, o'ntirlik. Bizda balonlar o'rnatib qo'yilgan. Salon bilan tanishtirib o'tamiz. Salonda mana ko'rib turibsizlar. Eshik apshirkalar, bu yerda spark yozuvlari o'rnatilgan, polik qilingan chexol bor. Ayo, chexol yo'q ekan, faqat mana buni tashlab qo'yishgan ekan. Probegini kalit o'zida ekan, сразу ko'rib o'tamiz probeglarni ham. Xo'p, bir daqiqa. Probek 17708 km yurgan ekan. Audio sistemalar o'zining ekan mana shu sparkda. Boshqa o'zgartirishlar yo'q. Abergen adetlektorlarga mana bunaqa yana nikullar yopishtirilgan. Boshqa salonda o'zgartirishlar bo'lmagan. Xo'p, shu ko'rganmi kan? Ukana ancha bo'lmagan ekan. Orqa tomonni ko'rinishlari bu holatda. Yurgen Spark degan yozuvlar, ustiga uni onasilar tashlangan. Orqada ham boshqa o'zgartirilgan narsalar yo'q. Parda qo'yilgan albatta. Yon qismini yana bitta ko'rsatib o'taman. Yon qismida mana shunaqa holatda. Va press taqish uchun mana bunaqa narsalar ham qilingan albatta. Xo'p, orqani ochsak, orqada mana metan bor ekan, 65 talik metan bor. Albatta. Orqa ochib turyapsiz aka. Yon qismidan ko'rinishi mana bunaqa holatda. Kraskasi qanday? Kraska 100% toza. Mashina qayerda ekan? Termiz shahri. Termiz shahrida ekan. O'zingizni narxi qancha qo'yayotgan narxingiz? 70 qilib beradi. Savdo bo'ldimi bu bozor? Savdo bo'lgani yo'q. 70 qilib beradi. Variantga kelishsa bo'ladimi? 50-gini bersa ham tashlaydi. 50-gini bersa variantga ham kelishsa bo'ladi. Nomeringizni ayting aka. 97-lik 244 34 34 40 raqami. Bu ham sotiladi dedingiz-a? Bu prinsip, endi prinsipdan sizga ko'rsatamiz. Prinsipdan sotiladi ekan. Buni ham hamma dokumentlar bormi prinsipda? Hamma dokument. 2019 ekan yili, dokumentlar hamma narsasi bor. Xo'p, yon taraflardan ko'rinishi. Metallar zanglamaydigan turidan ekan. Xo'p, ichlarini ko'rsatib o'tayman. Yon tomondan ko'rinishi mumkin. Bu qancha ko'taradi ekan? Dokumentga 750 kilo yozilgan, lekin 1.5 tonnani o'ynab ko'taradi. Narxi qancha ekan buni? 14 million. Buni 14 million deylar. Albatta kami bor. Bu ham savdo bo'lmadi ham. Bu ham savdo bo'lgan yo'qmi? Bu 12 ga savdo. 12 ga bermagansiz. Nomeringiz boyagi nomerlami? Mana bu yerda. Hop, mana Volga 24-10. Yili necha ekan? 89 dedimi? 89-yil. 89-yilda ishlab chiqarilgan propan gazda. Yon taraflaridan ko'rinishi. Shunday kapotni ochib, motorlarni ko'rsatib o'rsa. Aha, propan 18 million, ha? Bu motorlar haqida bir ma'lumot berib o'rsangiz. Motorlar yangi qilingan ekan. Motor qilingan, necha motor bunda injektor bu deydimi? Yo'q, bu 24-10 shunday. Ha, shunday, prosta. Aha, bular shunday. Kraskasi qanday buni? Kraska polni urilgan, ha? Polni bitta. To'rtta balo yangi ekan, balo holati mana ko'rinishi. Hop, nechilik balo? 14lik balonlar ekan. Salonni bitta ko'rsatamiz. Hop. Salon linolan qilingan ekan, ha bir. Lekin eski bo'lib qolgan ekan. Polik bor, chexol bor. Hop, bu tomonlar ko'rinishi, audio sistemalar ko'rinishi, mana shunaqa holatda. Salonda boshqa narsa yo'q. Bagajlari bor. Bagaj. Tepada mana bagajlari bilan
orqa qismini ko'rinishini ham bitta ko'rsatsam. Uxlangan. Ochib bunda bitta ko'rsatib olaylik. Nari tomon ochib. Yo'qdami? Bildim hali bu tomondan da ko'rsatamiz. Yo'q, bu tarafdan. Bellof pasha oraman. Chexollar normal chexollar taqilgan ekan. Orqada propan. Propan bu nechtalik bilan? 90 talik propan ekan. 90 talik propan. Yon taraflari pichoqlar. Shunka qilinganmi? Yaxshi-yu. Yon taraf ko'rinishlari. Eshik yopamiz. Shunka qilingan desa rostdan ham. Xo'p. Narxini 18 deyishdimi? 18 million deyapti. Aha, 18 million deyishdi. Nomer aytoring kim? Nomer kim nomer? Nomer o'zi. Ega afg'on o'zi. Qayerga tortdi? Qayerga ketyapti? Mana, Alvar nomer. Nomeringizni aytoring. 97 lik 844 48 28 raqamlariga bog'lanishingiz mumkin. Qayerda mashinasi edi? Boysun tumanining mashinasi. Mana Damas seriyalarga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Yo qismlari ko'rinishi. Birdan balon qismi bilan tanishtirib o'taman. Balonlarni ko'rib tursizlar. Hali yangilik turibdi. Yumshoq balonlar. Xo'p, buni narxini hozir so'rab bila olamiz. Ichki qismini ham tanishtiraman. Eshik apshipkalari bunaqa turibdi. Xo'p, nima linolim bo'lgan ekan bu foliksi hol xamar qilingan bar qo'yilgan buni qaranglar atroflarini mendiklab qo'yib buni qilib qo'yishdi pioner magnitofon qo'yilgan probegi qancha 7000 km ekan probeg hali yangi bundan tashqari tepa bilan xos orqaga o'tganda tanishtirib o'taman xo'p orqasini ochsak orqa tonirovka o'rtirsizlar xo'p ichkariga ko'rsatdik orqa qaranglar orqa eshiklar tonirovka qilingan to'g'ri. Mana tepada nimani ko'rsataman degan tepaga pioner magnitofonlar o'rnatilgan ikkita. Xo'p, mana ko'rinishlar hamma tomoni. Ha, bundan tashqari yana bitta narsani aytishdan chiqib ketibdi oldida. Oldida mana ayniqsa karantinda hozirmoz, ko'rib tursizlar, ruxsatnoma bor. Karantinda ham hozir olgandan keyin bemalol haydab yurishadilar. Ruxsatnomasigacha bor ekan mashinada. Xo'p, yon qismidan bitta ko'rsatib o'taman. Yon qismidan bunaqa ko'rinishda. Tagida nima bor ekan? Metan peta. Ha, metan qo'yilgan mana bu 65 talik metan o'rnatilgan tagiga. Xo'p, kraskalar toza baribir. Xo'p, bu narx qancha ekan aka Damas'ni? 78 million. 78 million narx qilyapti. Qal savdo bo'lmadimi? Savdo bo'lmadimi hali? Hozir so'rayapti. Ha, uyda bo'lganmi savdo biror? Qanchaga bermagansiz? 73 ga bermagansiz. Kraskasi toza hamma tomoni. Buni tonirovkaga ruxsat bormi? Bo'lar, 1 yillik. Ha, 1 yillik tonirovkaga ham ruxsati bor. Qayerda mashinasi? Jarqo'rg'on. Jarqo'rg'onniki. Barter variant. Stekli podyomlik bor. Aha, stekli podyom hammasi bor. Barter variant bo'lsa bilamiz. Ha? Barter variant. Bo'ladi, bo'ladi, gaplashamiz. Gaplashsa bilamiz. Variantga qancha puli borga eng kamida? Bu oqsa gaplashamiz. Solchan 4000 dollar puli borga, 3000 dollarga kelishsa bo'ladimi? Damas bilan ko'p. Bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladi, 4000 3000 ga kelishdi. 1 yilgacha yoki 6 oygacha, uzoq qanchagacha kelishdi bo'ladi? Variantga. Variantgami? Endi muzokara qilamiz. Ha, 1 yilgacha ham bo'lishi mumkin, ha? 1 yilgacha ham kelishsa bo'lishi mumkin. Nomeringizni ayting aka. 93 93 kodi bilan. 32 222 9000 va yana Damas so'ragan obunachilarimiz uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Hop, balon holatlarini ko'rsatib o'taman hozir. Ana balon holatlari mana shunaqa ko'rinishda. Hop, 12 balonlar. Probega 3000 km tashkil etadi deyapti hozir. Mana ichki tomon ko'rinishlari. Chiqollari bor, albatta. Xolik chiqol qilingan. Xolik chiqollar qilingan mana salom ko'rsam. Probegini ham yana ko'rsatib mana probeglari shuni ko'rsatyapmanlar hammasi bir xil mana orqa tomondan polni ko'rinishlari yo'q buni hop gaz balon qo'yilganmi ekan hop gaz balonlari yo'q to'g'ri yangi avtomashina
Hal benzinde yuradı ekan baba. Ha hal benzinde yura. Narx qancha bo'lyapti buni? 80 milyon narx qo'yishyapti. Savdo bo'ldimi? 74 bo'ldi, bermadi. 74 dan oshsa berasizmi? 74 dan oshsa berishar ekan. Qayerda avtomashinasi? Qiziroq tumanining avtomashinasi. Hop, kraskasi qanday buni? Tozami? Kraskasi toza. Barter yoki variantga bormi? Faqat naftga. Faqat naftga. Nomerlaringiz bu? 99 kodi bilan. 046 3428. Ha, Damas'dan so'ragan obunachilarimiz uchun mana 2019-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi 1-dekabr 2019-yil 1-dekabrda salondan chiqqan ekan ushbu avtomashina. Hop. Mana balon holatlarini ko'rsatsam, mana balonlari, yangi balonlar mana. 12-lik ekan balon. Mana salonlarini ko'rsatsam. Mana salon holatlari mana shunaqa ko'rinishda. Mana ke poliklari bor mana, linonlar qilingan, chexollari bor mana. Hop, mana audio sistemasi o'ziniki radnoy mana. Hop, mana probegi 36690 ko'rsatyapti. 2019-yil ekan. Shimizatsiya qilingan ekan. Aha, mana shimizatsiya qilingan avtomashina. Orqa tomonini ko'rinishi ko'rinishlari mana. Ha. Gaz balonini qo'yilganmi-kan, bir qaraylikchi. Ha, mana metan gaz balonini qo'yilgan ekan avtomashinaga. Orqa tomonidan ham polni ko'rinishini ko'rsatib o'taman. Mana avtomashina polni ko'rinishlari. Qolgan ma'lumotlarni egasidan olamiz. Hop. Bu narx qancha bo'lyapti aka? 80 milyon narx qo'yishyapti, kam bor. Hop, savdo bo'ldimi? Savdo bo'ldimi? Qanchalarga bermadi? 76 milyon savdo bo'libdi, berishmadi. 76 dan oshsa berasiz-a? 76 dan oshsa berasiz. 76 dan oshsa beradi. Jarqo'rg'on tumanida avtomashinasi ekan ushbu avtomashina. Barter yoki variantga bormi aka? Faqat naftga. Nomerlaringizni aytib o'ring. 94 kodi bilan. 204 55 13. Hop, yana bitta mana aka Damas avtomashinasi 2020-yilda ishlab chiqarilgan yangi Damaslardan. Hop, buni ham salon qismidan ochib ko'rsatib o'taman. Mana salon qismlari mana, eshik apshifkalari mana shunaqa ko'rinishda, mana aka poliklar tashlangan, linonim bo'lgan. Va mana chexollari bor. Hop, mana salon qismlari mana shunaqa ko'rinishda, barlar ham bor. Audio sistemasi mana, hop, probegi 3732 km'ni tashkil etar ekan. Hop, bu ham mana shimizatsiya bo'lgan. Orqa tomon ko'rinishlari mana aka. Nima ko'rinishda? Hop, gaz balon qo'yilganmi ekan? Gaz balon. Video keladi, aka. Syomka. Mana polning ko'rinishi avtomashinani. Egasi qanday edi? A, narx qancha bo'lyapti buni aka? 85 bo'lyapti aka. 85 million narx qo'yishyapti. Savdo bo'ldimi aka? 80 ga bermayapmiz. 80 million narx so'rashdi, berishmayapti. 80 dan oshsa berasiz. 82 bo'lsa beramiz. 82lar bo'lsa berishar ekan. Yoki barter yoki variantga bormi? Yo'q. Faqat naftga. Naftga. Qayerda avtomashinasi? Termiz 3 qizil. Termiz 3 qizilni avtomashinasi ekan. Hop, nomerlaringiz aka? 95lik. 95 kodi bilan. 502. 502. 0900. 0900. Damas so'ragan obunachilarimiz uchun 2014-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Hop. Mana balon holatlarini bir ko'rsatib o'tsam. Balonlari yangi ekan, o'g'li. Ha, yangi balonlar qo'yilgan ekan avtomashinaga, 12 lik balonlar. Hadavoy motorda umuman kamchiligi yo'q-a? Zadnimost umuman yo'q, hech qanaqa kamchiligi yo'q avtomashinada. Mana eshik apshifkalari mana shunaqa ko'rinishda.
Manaka poliklar tashlangan avtomashinaga, chexollar qilingan manaka chexollar taqilgan avtomashinaga. Xo'p, probega keladigan bo'lsa 211 000 km'ni tashkil etadi. Xo'p, manaka audio sistemasi avtomashinada. Xo'p, mana salon ko'rinishlari, ichki ko'rinish mana bu holatda. Xo'p. Tomonlarni yana bir ko'rsatib o'tsak mana. Mana ichki tomon ko'rinishi avtomashinada mana tepa qismlari. Xo'p. Gaz balonlar o'rnatilganmi? Metan. Metan hozir ko'rsatib o'taylik. Mana metan gaz baloni o'rnatilgan ekan. 60 eshitalik. Kraskasi qanday buni aka? Top toza. Kraskasi toza, bir tomchi kraskasi yo'q avtomashinada. Xo'p, narx qancha bo'lyapti? 60 deyapti. 60 million narx qo'yishyapti. Savdo bo'ldimi? 53 yarim bo'ldi, bermadingiz. 53 yarimni olsa berasiz. 53 yarimni olsa berishar ekan. Qayerda avtomashinasi? Denovda. A, Denovda o'zining avtomashinasi. Barter yoki variantga bormi? Yo'q, naqd. Faqat naqdga. Nomerlaringiz? 99. 99 kodi bilan 737 737 7121. Mana yana yangi Damaslardan so'ragan obunachilarimiz uchun 2020-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Hop. Mana balon holatlari. Balonlari ham holi yangi mana balonlari. Salonchi ko'rsam, ot ko'rsatib o'taman mana. Eşik avşikaları bana şuna görünüştü bana. Hop. Makine bana yangi holatda turibdi hali. Hidik etmagan avtomashina. Probegini ko'rib o'tsak, probeg holi 160 km ekan probegi. Yangi avtomashina holi. Aha, bo'ldi, hozir mana. Hop, mana kechki tomon ko'rinishlari holi yangi avtomashina. Oldin orqa tomondan ko'rinishini ko'rsataman avtomashinani. Shunaqa ko'rinishda avtomashina, yangi holatda. Hozir egasidan so'raymiz narxlarini. Narx qancha bo'lyapti buni bu? 82. 82 million narx qo'yishyapti. Savdo bo'ldimi bu? Yo'q, savdo bo'lmadi. Aholi savdo bo'lgani yo'q. Xo'p, qanchalar bo'lsa berasiz endi buni? Kelishtiramizdan. 80 lar atrofimi yo? 80 pastga ham bo'ladimi? Yo'q, 80 pastga. 80 atrofida bo'lar ekan. Xo'p, qayerda avtomashinasi bu? Jarqurg'on. Jarqurg'on tumanining avtomashinasi. Xo'p, nomerlaringiz? 94 510. 94 kodi bilan 510. 6810. Damaslardan so'ragan obunachilarimiz uchun Damas 1 1998-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Xo'p. Salon qismini ko'rsatib o'tadi aka. Mana salon qismlari mana. Avtomashinaning salon qismlari mana shunaqa ko'rinishda. Mana audio sistema. Probega qancha ekan bunaga? 925. Bir ko'rib yurgan avtomashina ekan. Hop, mana shunaqa ko'rinishda, mana kechki hollari bor. Orqa tomondan ochiq ko'rinishini ko'rsatib o'taman. Orqa tomondan ko'rinishlari mana shunaqa ko'rinishda. Hop, metan o'rnatilgan. Ha, mana metan gaz balonlari o'rnatilgan mana avtomashinaga. Boshqa ko'rsatadigan joyi yo'q. Bu narx qancha bo'lyapti aka? 30 million deyapti. 30 million narx qo'yishyapti ekan. Savdo bo'ldimi? 25 gacha bo'ldi, bermadingiz. 25 dan oshsa berasiz. Naqdiga bu variantga bo'ladi. Aha. Variantga ham kelishsa bo'ladimi? Variant. Ha, 15 million bersa qolganini variantga ham kelishsa bo'ladi. Qancha vaqtga? 1 oygami yoki 6 oygachami? Aha, 15 million berishda variantini ham kelishaverar ekan. Qayerda avtomashinasi? Qumqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Hop, nomerlaringiz aka? 99 kodi bilan 529 0092.